Qara qızdı sənəm can, özün yaxşı biləsən. Hiç sən gitmək əbsətdərmi? Oh, indi mənə pişqun basmən, mənə bizi toyca. Hə, canindən? Vah! Motoru 1500, akkumulyator 60 təlik, 7 saatda zaryadkə sonadı. Rulini qarang buni rulini. Mersniki bilan bir xil. 3 ta skorosti bor. Tezlik 60 km/soat. Mana unaqa issiq havolarda yengil konserjetni yoqib qo'ysangiz ham bo'laveradi. Tepasida lyukchasi ham bor. Zatni yopib turganda orqadan mashinani chaqib qo'ymaslik uchun kameraga o'rnatib qo'yganmiz. Mana bunisi bizi toychoq. Rulim merski. Xohlasangiz mototsikl ruligidan qilib berishaveradi. Bunisi 1 tonnalik, bunisi yarim tonnalik. Ana shunaqa. Tuxum tiletga o'tib ketgan yo'llardan tekis yurish uchun amortizator ham o'rnatilgan. Hech yoningda. Qorong'ida qiynalmaslik uchun farachalari ham bor. Iya. Absatlar, ha muzika puzika eshitmiysan mı? Ya uzur. Ha sende centrayu. Ha bizde bluetoothli mikrofonu yan bor. Mayli sağ bolasan. Tabibim. Largo Motors, ulgurji savdo uchun tadbirkorlarni hamkorlikka taklif qiladi. Shoshiling.